YouTube'da hamma joyda qo'y bosib ketdi. Qo'ydan boshqa narsani ham narxini tashlanglar, bir bilaylik deyotgan musofirdagi aka ukalarimizga qurilish boshlayotgan mana seminlarimizni оптом joyiga keldik. Bu Yasin seminlar. Narxlari оптом. Bu tomonimizda Namangan bonus. Bu seminlarimiz ham yaxshi chiqyapti. Qurilish qilayotgan aka ukalarimiz bemalol оптом narxda manzilda adresni beramiz, kelib xarid qilishlari mumkin. Qora qog'ozlarimiz bor bu tomonda. Bu tomonda armaturalar 14 li, 12 li, 16 li, azbiz trubalarimiz bor 100 dan 150 gacha. Tomonimizda kimga kerak bo'lsa shivirlillari bor. Qurilish qilayotgan akalarimiz bor. Kachilola kerak bo'lsa, mishalka, hamma narsamiz tretinga nima kerak bo'lsa topasizlar. Aravalar bor mana оптом narxda, konteynerni materialidan bo'lgan hammasi. Balonlari ham mana shu haqiqiy yaxshi balonlardan. Narxlarini nomer qo'yib qo'yamiz, telefon qilib so'rab, bilib, kelishib telefon qilsalaring dastavkasi ham bor. O'choq, kimga o'choq qozon kerak bo'lsa, barcha turdagi mana o'choq qozonlarimizdan bor. Qozonlarimizda ham bor, hamma turidan. Bu yoqda badiyalarimiz bor mana. Arendaga ham berilaveradi, sotilaveradi ham. Badiya, ugonnik. Qo'ypurish akalarimizga mana oxurlarimiz bor. 1 metrdan tortib 3 metrligacha oxurlar bor. Bu yoqda mana badiyachalarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa kelib kelishib olinaveradi. O'choqlar, trubalar bor. Trubalarda ham hamma razmeridan bor. Puli yengil. Оптом joyi, puli yengil, оптом joyi. U yoqda mana 300 dan 1000 gacha azbiz trubalarimiz bor. Bu yoqda mana so'rtakka ishlatasizlarmi? Nimaga ishlatsalaring ham rossiyskiy trubalar. 94lik nomerimiz 504 06 44 nomeriga aloqaga chiqsalaring, kimga nima kerak bo'lsa, o'sha aka bilan gaplashib, dastavka qilib jo'nataveradilar. Manzilimiz bu yoqdan kelishda, Mingbuloqdan kelishda Saroy sentriga yetmasdan chap qo'lda, bu yog'i Namangandan kelish. Saroy sentridan ozgina o'tganda o'ng qo'lda Erkin akani do'konlari. Bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Xudo xohlasa mana shunaqa narsalarni sizlarga yangi-yangi narsa kelsa video qilib chiqarib turamiz. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Videomiz kengroq tarqash uchun.